Diqqat! Ushbu video Rolen tomonidan o'zbek tiliga tarjima qilindi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bugungi videoda men 11 ta youtuberni Verity bilan bellashga chaqirdim. Unda boshladik. Iye, yana sen la'natimi? Oxirgi uchrashuvimiz esingdan chiqdimi? Bu ajoyib edi. Ye, tur yo'qoli. Biror narsa deyish qiyin. Endi esa Dreamning navbati. Voy. Hozir men bunga ko'rsatib qo'yaman qanday Minecraft o'ynashni. Ana shunday, farq katta. Yelanati, Dream, sen aqldan ozibsan. Qani keyingisi? Xo'sh, xo'sh, Verity, yana bir qadam qo'ysang sening kuning bitadi. Sening oyoqlaring ostida murakkab mexanizmli tuzoq bor. Nima, sen meni shu oddiy tuzoqqa aldanadi deb o'yladingmi? Mening yordamchim yarim soat oldin bu tuzoqni buzib tashlab, sening tagingga boshqasini qurib qo'ygan. Aynan shuning uchun men Redstone muhandisdan senga qaratilgan zambarakni yasashni so'radim. Sening Redstone muhandisingni bir soat oldin meni itim o'g'irlab ketgan. Sening itingni esa 1,5 soat oldin men o'g'irlab ketgan edim. Meni mag'lub etganga o'xshaysan, lekin sen bir narsani unutding. Mening yordamchilarim bor. Unda xayr. Unchalik ham ko'p bo'lmagan vaqtdan keyin Yelanatiyey, bu yerda nimalar bo'ldi? Menga darhol quruvchi kerak. Hoy, sen, uyg'on. Nima? Bu yerda yalpayib yotishingni qara, undan ko'ra ishlasang bo'lmaydimi? Yana qanaqa ish? Sen bu haqida qayg'urmasang ham bo'ladi. Ketdik, ko'rsataman. O'zi qanaqa ish haqida gapiryapsan? Aytsangchi. Unchalik ham qiyin ish emas. Ha, unchalik ham qiyin ish emas. Sen shunchaki kichkinagina chuqurni yamasang bo'ldi. Yo'g'i, qani? Hey, hey, o'zingni bos. Bor yo'qol. Obbo, endi yangi quruvchini qayerdan topdim? Shoshmachi? Hop, ye, to'xta. Bro, menga shunchaki hamma yerni tiklab bersang bo'ldi, tirik qolasan. Yo, bro, tugatdingmi? Qani ko'raylikchi? Yo, bu yerda hammasi avvalgidek-ku. Shoshma, shoshma, nimadir netoda. Ha, bu yerda to'xta, sen kimni lo'q qilyapsan? U yerda E emas, I bo'lish kerak edi. Nima bu? Obuna bo'ling. Ha, obuna bo'ling, lekin menga bu kerak emas. Bo'ldi. Nima? Sen men bilan o'yin qilyapsanmi? Bu sening oxirgi imkoniyating. Boshla. Yo! Keling davom ettiramiz. Verity, senga savol bermoqchi edim. Senga olmoslar yoqadimi? Yo'q, menga ko'proq oltinlar yoqadi. Yelanati, oltin deydimi bu? Hozir shoshmay tur. Mana senga. Qani, ha, o'xshadi, o'xshadi. Men buni qildim. Mana, men hammani qotirib qo'ydim. Endi senga bugundan boshlab olmoslar yoqadi la'nati. Endi esa seni lavaga cho'miltiraman. Mana senga yaramas. Endi esa Dakwavisning navbati. Endi esa Doktor Ponchikning navbati. Qani kela qoling. Yo, Verity, bu nimasi bo'ldi? Mening yordamchim biroz zerikib qolganga o'xshaydi. Yo, Verity, menimcha sening yordamching hali to'ymaganga o'xshaydi. Nima? Sen hammi? Shoshma, yana bitta youtuber qani? Hozir men uni topib kelayda. Nishon aniqlandi. Tayyorlaning. Yil la'nati. Bu nima qilmoqchi? Obbo, Verity, men joyini sug'urtalamaganman. Ishqilib sen o'zingni sug'urtalaganmisan? Davom etamiz. Parte Cristiano!